Ko'pakda. Tangingiz ham xuddi shunday, katangingiz ham xuddi shunday. Ya'ni, masalan, tangingiz 540 plus alfa. 540. 540 degani nima bu? Ha, tangingiz 180 ko'paygan 3 degan. To'g'rimi? 180 nima bu? 3 pi plus alfa degan. To'g'rimi axir? Pi ku 180. To'g'rimi? 3 pi plus alfa qani? Nechatdi? Javob shu. Tangensligini hamma bildimi? Lekin minus plusligini aniqlab beradi. Shuning uchun tangens bo'ldi, kotangens emas. Yarim pi emas. Butun pi. Oldin o'zgartirmaydi. 3 pi. Bunda qo'shdim 3 sharoitda hammasi baribir nima? Musbat. Tangens, kotangens 3 sharoitda musbat. Tushunarlimi? Ha? Tushunyapsizlar? Tangens alfa minus 90. Endi nechada boshda 90 turishi kerak edi, endi alfa o'zgarib ketdi-ku. Undan nechik bo'ladi? Nechik bo'ladi? Endi ikkisini o'rnini almashtiramiz. Minus chiqadi endi. Xo'p, endi savol sizlarga. Tangens minusni necha beradi? Yutib minus bo'ldi. Qachon yutaradi? Qaysi funksiya yutaradi? Yutuvchi funksiya. Kosinus. Tangens necha beradi? Eldidan chiqarar. Tangens 90 minus alfa. Bu kotangens alfani beradi. Tushundingizmi? Kotangens alfa bo'lib qoldi. Nechun kotangens bo'ldi? 90. 90 nima? Yarim pi, pi taqsim 2. Shuncha oldin necha dedi? O'zgartiradi. Dafa bilan pastda o'zgartiradi. Xo'p. Qani kosinus 150 qiymatini topib ko'raylik, nima qilamiz? Kosinus 150 beramiz. Necha yozamiz? Nodir nima deb yozamiz? Senda 4 tane nuqta bor senda. 4 tane. 0, 90, 180, 270, 360. 4 tane. 90 160. Aha. Yana nima deb yozish mumkin? 180 120 plus 30. Yo'q, 120 nima dedi? 180 minus 30. Nima deyman? 180 Minus 30. minus 30 desam ham bo'ladi deydi. 4 tane nuqta bilasan sen. 4 tane yerdagi nuqtani bilasan. Shundan foydalanasan. 90 minus 60 nima bo'ladi? Kosinus. Kosinus 100 bo'lib ketadi, yo yarim pi bo'ladi. Nima bo'ladi? Sinus bo'ladi. 60 bo'ladi endi bu. Lekin ishorasi nima bo'ladi? Kallangizda aytding 90. Uch kallangda chizishing kerak. 90 nima deb turibdi? Qo'shdim, ikkinchi chorakka o'tdi. Ikkinchi chorakda kosinus ishorasi manfiy. Tushundingmi? Sirasi kallangda qo'shsan, shu 97 turadi, tepada turadi. Qo'shsang ikkinchi chorakka o'tadi. Ikkinchi chorakda kosinus ishorasi minus. To'g'rimi? Keyingisini o'tamiz. Bu nima bo'ladi? Bu kosinus bo'lishini hamma tushundi, Manfiy bo'ladi. To'g'rimi? Bam manfiy bo'ladimi axir? Bo'ladi. Bam ildizosi 3 taqsim 2, bam minusda ildizosi 3 taqsim 2. Ko'rdingmi? Boshda gradusni ishlatmadik biza, faqat sizlarga bergan kichkina graduslarni yodlaladik. Ana qolgan graduslar yangilarning ustiga qo'shiladi. Shuning uchun ham aytdim sizlarga, asosiy gradus qiymatlar kerakdir. Lekin asosan sen kosinus 30 ni bilmasang, u buni ham bilmaysan, bu mavzuni tamom bilmaysan. Tushundingizmi? Sani oyandagi trigonometriya zinjirdek bog'langan bir-biriga. Buni bilmadingmi? Ayanda keyingi mavzuni ham bilmaysan. Bo'ldi. To'xtatib qo'yaverasan shu. Ana. Endi bu narsa keyingi mavzuda ishlatiladi, keltirishda ishlatiladi, keltirish keyingi mavzularda ishlatilib ketiladi. Hammasi bir-birini uzviy-uzviy bog'langan. Xo'p, sinus 47 taqsim kosinus 137. Qani ishimizni ishlab ko'radi? Qisqartirish kerak, qisqartiramiz. Birinchi narsa endi graduslarni bir xil akkalish kerak. Bo'lmasa qisqartirib bo'lmaydi. Tushundingizmi? Akkalib bo'ladi, chap akkalamiz, qani. Sinusda demayman kichkinasini. Kattasini yozaman. Kosinus deyman. 180 minus 47 deyman. Ayib ko'r, 137 nima? Qani, nima bo'ladi? Adını o'zgartiramiz, o'zgartirmaymi? Oldin o'zgartirammi, o'zgartirmaymi? O'zgartirammi? O'zgartirmaydi. 180 da o'zgartirammi? Yo'q. Yo'q. Nima bo'ladi biz? Kosinus bo'ladi. 47 bo'ladi. Ishorasi. Ishorasi. Manfiy. Manfiy. Tepada nima bor? Sinus 47. Endi savol, sinus taqsim kosinus soni barobar. Ha. Maxraj Hangi Yettimi? Savol. Barar, Yo'q. bermaymi? 90 + 47. Ha, bermaydi ekan voy. Xato ketdi. 90 + 47 bo'ladi ekan. Aytsam yana 107 ketadi ekan. Sinus o'zgaradi. Shunda nima bo'ldi endi? Sinus bo'ladi. Sinus o'zgaradi. 47 bo'ladi, lekin nima oshadi? Minus ikkisi qisqarib minus 1 qoladi. Tushundingizmi? Sinus taqsim kosinus tangensa degani o'rtoqlar. Sinus taqsim kosinus nima ekan? Tangensa albatta. Tushunarlimi? Xo'p.